Usta, nima qilyapti bu? Salom beryapti, azam, ha, salom beryapti. Hajim. Bu Koreyaga borib keldimi, usta bu? Ha, Koreys konsalting agentligi tomonidan Koreyaga o'qiyapti Xolmurod. Qancha xarajat ketdi? Viza chiqqancha bir so'm xarajat qilganim yo'q. Viza chiqdi, $5000 berdim keyin. Bakalavrni o'zimizga tugatdi. Hozir magistraturani Koreyaga davom etyapti. Usta bu, men ham borsam bo'ladimi? 안녕하세요, 심미차. Asangam diplom tugul attestating ham yo'q-ku. Tem bo'lasan, loy tuzur tayyorlaysan. Men bilan ishlayver, Azamat. Jumon, ey Xolmurod. 하십니다. Onang bilan seni o'ylantirmoqchi biza. 하십니다. Ko'z ostingga olib qo'ygan yo bironta qiz bormi? 하십니다. Bu iflos 2 yildan beri shu gapni yodlaganmi deyman. 하십니다. Xolmurodjon, men seni otangman. Koreyadan bironta qiz topdingmi? 하야. Menga ham shu tangamni topib bera olasanmi? 어. Ajiyosi dugubasiyu. Xolmurod, onang koreys tiliga nima deyapti? Ikkovingni ham yirtaman deyapti.